Ko'rsatma, mana tentni ko'rsat. Tent tanlashda adashishmasin, tomini yaxshilab ko'rsat. Ko'ryaptimi? Hamma joyi tikilgan, полностью. Eng zo'rida tikilgan va корейский tent tortilgan. Eng chempioni mana shu tent bo'ladi. Chempion tent mana shu bo'ladi. Xo'p, furgonni ko'ryapsam, orqasi darvozali bo'lgan. Tentli furgon bo'ladi. Bortli tent. Mana bunga nima deyapti? Нержавейка hattoki mana shular. Ko'rsat ichini. Man fanerani bekorga qo'limga olmadim. Ikkita uchta video ko'rdim. Har xil joyda ko'payib ketibdi tentchilar. Mana buni umuman ishlatmanglar. Endi bilmayman, kim tavsiya qilgan. Balki klient tavsiya qilgandir. Mayli, nima bo'lgan taqdirda ham umuman ishlatmanglar. Poliga mana shu eng zo'r tanlov bo'ladi. Ko'ryapsan, polini чётко turibdi. Xo'p, дуга sini berib yubordik, o'zlari qo'yib oladilar. O'zlari qo'yib oladi. Qashqadaryo ketadi, Xudo xohlasa. Xo'p. Yonboshda yashik qo'yganmiz. Чётко qilib mana. Mana. Mana, mana, bemalol. Xo'p, корона qo'yildi. Боковой qo'yildi. Yana bitta ko'rsat mana shu joyini. Endi ko'rishdi yaxshilar, mana buni. Bo'ldi. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilinglar.